Yek kamuda gel kurtulay. Alo. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Katta salla. Uçacağım zaki. Bugün sallanın bir zor joyga olib boray. Bul haqqi borish kerak. Ozlar ketishga boraman. Bul ha. Qonunga yurotdi. Yo'q-e? Mashin zo'ri bormasak bo'lmaydi. Ozlar ketishasizmi? Aha. Qayerga ketyapmiz oke? Qatga bormasa endi bizani? Yaxshi keldilaringmi? Ukalarim mashinga chaqiruvdim sallani. Ne betga chaqirdingiz? Nima qilamiz oke? Bizani etpetga boraman deb chaqirdingiz-u? Ukalarim ko'chada kashlab o'qigandan ko'ra 4 tana olib, mana bu bolalarni xursand qilganimiz yaxshimasmi? Ota-onasi tashlab ketgan, bizni demasa, ayb oke. O'zini ota-onasi qaramagan, bizni qarashimizga kerak degan emas-u, oke endi. Ukalarim bilasanlar, bitta yetimni boshdan sarab qancha katta savob bo'lishini, men salladan oxirat uchun poydevor qurishlaringni xohlayman. Taroziga bosadigan odamni savobini eng og'ir qiladigan narsalardan eng kattasi yetim bola uchun berilgan 2 dona non.